qing'ir ish keltirar tashvish. Buni ko'p hollarda ayrimlar jinoyat sodir qilib, ozodlikdan mahrum etilganlardan so'ng yaxshi anglab yetishadi. Qonunchiligimizda qilgan ishidan chin ko'ngildan pushaymon bo'lganlarga imkoniyat beriladi. Qolaversa ular ozodlikka chiqqanlaridan keyin jamiyatga moslashishi, halol mehnat qilishlari uchun sharoit ham yaratib beriladi. Andijon viloyati Jalaquduq tumanida 7 nafar shaxsga ana shunday insonparvarlik tamoyili qo'llanildi. Oltinbek Nurmatov shu yoshda taqdir taqozosi bilan ozodlikni qadri yetib, qing'ir ishning oxiri bahayr bo'lmasligini tushunib yetdi. O'zimga o'zim hozir afsus chekyapman, shu bilmay shu chegara bosib qo'yganim shu qolmas. Mana hozir shu ishni boshlanganiga mana 3 yil bo'lyapti, shu paytgacha baribir o'zimda bir anaqa bor-da. Qo'rquv bo'lar ekanda, endi oldingiday bir yurish yo'q-da, baribir endi kelib kuzatuvdami yo'q-da bo'lasiz ekanda. Probatsiya nazoratidagi shaxslarga ijtimoiy, huquqiy, tibbiy, psixologik yordam ko'rsatish, ularning ta'lim olishiga, kasb-hunar o'rganishiga va ishga joylashishiga ko'maklashish vositasida jamiyatning to'liq huquqli a'zosiga aylanishiga e'tibor qaratilmoqda. Tursunboy Abdulazizov ham hayotini yangitdan boshlamoqchi, o'ziga ma'qul kelgan ishni topdi. Mehnat orqali barchasi iziga tushib ketishidan umidvor. Tikuvchilik sexi ochilgan ekan, shu yerda ishlamoqchi bo'lyapman. Uyimga yaqin joyligi uchun oilalari 2 million, 3 million deb tavsiya qilishdi, shunga ishga kirmoqchiman. Yoshlarga bu ko'chalarga kirmasin deyman. Kelgusida takrorlanmaydi. Jalaquduq tumanida 7 nafar shaxsga shunday imkoniyat berildi. Ular endi o'z mehnati orqali peshonasiga bitilgan tamg'adan qutulishadi. Berilgan taqdimnomalar, ya'ni mahkumlar 7 nafar mahkumlarimiz mehnatga halol mosli bo'lganliklari va ular sud tomonidan berilgan majburiyatni bajarganliklari va ular tuzalish yo'liga o'tganliklari uchun bularning barchalari muddatidan oldin, ya'ni jinoyat kodining 73 moddasi tartibida shartli ravishda ozod etildilar. Jamiyatning faol a'zosiga aylantirish esa mana shunday shaxslarga imkoniyat ato etayotgan mutasaddilarning asosiy maqsadi. Gulzira Rustamova va Nasibilla Turjonov, Zamon informatsion dasturi uchun.